Azxon aka, demak bu yerda ham inson omili ishtirok etmaydi. Yo'q, inson omili ishtirok etadi, faqat g'isht taklashda emas, nazoratchi bo'ladi. Bitta nazoratchi o'zi yetadi. Bitta nazoratchi, nazorat qiladi, ya'ni robotlarning ishlashini. Shakli tekis mana. Sizlarda faqat buyurtma asosida chiqariladimi yoki ishlab chiqarib qo'yib, tayyor mahsulotni kelib olib ketishlari ham mumkinmi? Bizda tayyor mahsulotlar ham bo'ladi. Endi spes zakazlar bo'ladi. Ya'ni quyida aytganimdek, bizda ko'p turdagi g'ishtlar chiqadi dedim-ku, maxsus g'ishtlar bor, ya'ni standart razmerlar deydi yoki keramoblocklar, maxsus zakazlar bo'lib qoladi. Spes zakaz deymiz buni. Spes zakazlar ular buyurtma asosida bo'ladi. Bu stроительный ishlarimiz doim xudo xolasa omborimizda turadi. Bugungi kun narxi necha pul hozir ishlaringiz? Standart. Bugungi kunda asosan объемdan kelib chiqiladi, lekin sredniy narxi 1100 so'm atrofida zavoddan sotilyapti.